Yo'l transport hodisasi. Atayin sodir etilmaydigan, insonlar hayoti va mol-mulkiga zarar yetkazadigan hodisa. Agar haydovchi bunday hodisani sodir etib, voqea joydan qochib ketsa-chi, unda bu hodisa jinoyatga aylanadi. Ohangaron tumanida bo'lgan yo'l transport hodisasi bunga misol bo'la oladi. Joriy yil 13-dekabr kuni soat taxminan 21:45 larda Toshkent viloyati Ohangaron tuman hududidan o'tgan Olmaliq Toshkent avtomobilini 0-kilometrda noma'lum transport vositasi yo'lni o'rtasida harakatlanib ketayotgan piyodani urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etdi. Va voqea joyidan qochib ketgan. Aksariyat hollarda bu kabi hodisalar xodimlarning tinimsiz mehnatlari, qidiruv va surishtiruv ishlari natijasida fosh etiladi. Toshkent viloyat ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv surishtiruv ishlari natijasida va kuzatuv kameralarida olib borilgan kuzatuvlar natijasida ushbu yo'l transport hodisasini 1996-yilda tug'ilgan Toshkent viloyati O'rtachi tumanida yashovchi fuqaro tomonidan Spark rusumli transport vositasida sodir etganligi aniqlandi. Hozirgi kunda haydovchi va transport vositasi aniqlanib, Ohangaron tuman ichki ishlar bo'limiga topshirildi. Ushbu holat yuzasidan Ohangaron tuman tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi va 117-moddalariga ko'ra jinoyat ishi qo'zg'atildi. Jinoyat fosh etildi, ammo o'z vaqtida tibbiy yordam ko'rsatilmaganligi oqibatida piyoda vafot etdi. Yuqorida ta'kidlaganimizdek, yo'l transport hodisasi jinoyatga aylandi. Endilikda haydovchi qonun oldida javob beradi. Soat 10:20 orasi Olmaliqdan qaytayotgandim. Xotinim bilan qaytayotgandim. Yo'l o'rtasida odamni ko'rdim. Yo olib qochdim. Bu palasiga o'tdim. Ichib olganmi bilmayman, yo'l palasining o'rtasiga kelyotgandilar. Oynam uchun xir, oynam xira. Yo'lni ko'rmay qoldim. Yonga olib qochdim, yon balkon yon tegdi. Shu yig'inlar shok holatga tushdim. Shu bilan o'zim bilmay qoldim. To'xtamasdan ketib qoldim keyin. Bomanida shu aybim tan olib bormoqchi bo'ldim. Shu shok holatda bo'ldim kuni bilan. Bansani topib shu bansiga bormoqchi bo'ldim. Shu borib ahvollari qanaqa? Mabodda yaxshimi yomonmi yordam ko'rsatmoqchi bo'ldim. Hammaga tavsiya beraman, avariya bo'lgan holda birinchi bo'lib ichki ishlar xodimiga xabar berib, skorini chaqirishlarini so'rayman. Hozirda ushbu holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Yo'llarda hushyor bo'ling harakat ishtirokchilari, chunki ko'cha hamisha tasodiflarga to'la.